Videoni bu mashinani 85 ming dollardan olib haydagan akalarimizni ko'rishmasin. O'sha paytda niyat qilganlar bo'lsa, oladigan payt keldi inshaalloh. Mashinamiz Voyah Free 318, запас хода 1300 kilometr, 300 kilometr to'liq tokda yurib beradi. Mashinamiz абсолютно yangi, halol nasiya savdoga ham bor deb aytdilar. Boshlang'ich to'lovini gaplashib, bemalol telefon qilib, baraka qilsanglar bo'ladi. Naqd pulga kelsa, naqd pulga 39,5 ming dollarga, xudo xohlasa, mana hayitga o'zinglargami, otanglargami подарка ga olib, inshaalloh xursand qilsanglar bo'ladi. Mashinamiz абсолютно yangi, 2025 model, 2025 kuzov. Hozir man sizlarga salonlarni ko'rsataman. Salonlari, сиденья lari Alcantara, обдув, обогрев, massaj сиденья, hamma narsasi bor, funksiyalari. Mana bu narsasini bitta ko'rsatib o'tib ketay. Ko'ryapsizlarmi? Monitorlarni tushib chiqishini. Mashinamiz абсолютно yangi, xudo xohlasa bemalol telefon qilib, kelib, haydab ko'rib, baraka qilsanglar bo'ladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, biza bu mashinamizni naqd pulga 39,5 ming dollarga berib yuboramiz. Nasiya savdoga bemalol telefon qilib, baraka qilsanglar bo'ladi. Nasiya savdoga oladigan bo'lsanglar, akalar, yaxshi chiroyli nomerlari bilan bonusga taqib berishadi. Hammanglarga rahmat.